pechenyemiz uchun kerak bo'ladi. Bitta tuxum, 80 gramda shakar kerak bo'ladi. 6 osh qoshiqda yog' soldim. Vanilin 5 gram solamiz va razvedlitel 6 gram soldim. 215 gramda un kerak bo'ladi va limon sedrasidan solamiz va ozgina tuz solishimiz kerak. Endi tuxumni solib, shakarni solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Xuddi shunday oppoq holiga kelguncha aralashtiramiz. Yog'ni qo'shamiz. Menda yog' kungaboqar yog'idan. Vanilinni qo'shamiz. Razvedlitel. Va un solamizda yumshoqqina xamir qilamiz. Va limon sedrasidan ozgina qo'shdim. Va duxovkaga 190 gradusga 15 minutga pishirib olamiz.